Konsert vaqtidagi og'ir judolik. Sedanachi milliy brendining tabiiy mahsuloti Prostamix 13 xil shifobaxsh giyohdan tayyorlangan. Immunitetni mustahkamlaydi. Ikkilamchi bepushtlikka yordam beradi. Prostata bezini sog'lomlashtiradi. Tahorat ushlab tura olmaslik kabi erkaklik muammolariga foyda berib kelmoqda. Biz faqat sinalganini tavsiya etamiz. Hoziroq buyurtma bering va sog'ligingizni tiklang. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videolar davomida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Aktrisa Xosiyat Husanova onasi vafot etgani, Samarqanddagi to'yda eshitgani va shoshib Andijondagi ota hovlisiga ketgani haqida so'zlab berdi. Onam ketma-ket infarkt va insultga chalinib, davolangach, ahvoli bir oz yaxshilangandi. Ammo oradan hech qancha vaqt o'tmay, yana yangi xastalik qaytalandi. Onamni ko'rgani borsam, men o'laman. Tayyor tur, faqat bir iltimos. O'lganimdan keyin ham uyimga kelib, jigarlaringni to'plab Qur'on tilovat qilgin. Keyin yaqinlaringga beradigan moddiy yordamingni to'xtatmagin dedi. Aksiga olib ertaga spektaklda ishtirok etishim kerak edi. Dublyorlarim esa o'rnimga chiqishga vaqtlari yo'qligini aytishgan. Buning ustiga o'sha vaqt teatrdan tinmay qo'ng'iroq qilishdi. O'shanda onam qachon o'lishim noma'lum, ishdan qolma deb poytaxtga ketishimga ko'ndirdi. Spektakl rol o'ynab, ertasi kuni tongda Samarqanddagi to'yga kelganman. To'y avjida biror xabar kelsa deb telefonimni qo'limdan qo'ymayman. Shu payt uydan qo'ng'iroq bo'ldi va onam omonatini topshirganini aytishdi. Mikrofonni yordamchi hofizga berib, ichkari xonaga kirdim va chuqur nafas oldim. Ortimda to'y egalari kirib, nima bo'lganini so'rashdi. Onam o'lganini bilishgach, to'yni tugatmasdan ketishimga ruxsat berishdi. Haq olmayman deyishimga qaramay, pulni mashina eshigidan tashlab, sizning haqqingiz, biz rozimiz deyishganda, Samarqanddan Andijonga kelguncha ichimdan nimalar o'tganini tasvirlab bera olmayman deydi aktrisa. Hosila Rahimova otasidan judo bo'lgandan ko'p o'tmay konsert bergan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hosila Rahimova otasi Ibrohim Hoji 2006-yilning 10-mart sanasida vafot etgani, xonanda oradan hech qancha vaqt o'tmay Xalqlar do'stligi san'at saroyida yangi konsert dasturini namoyish etgan. Otamning o'limi oilamiz uchun og'ir zarba bo'lgan. Ko'nglimga hech nima sig'maydigan ahvolda bo'lsam ham, bayram dasturxonlarida ishtirok etishga majbur bo'lganman. Eng yomoni, yakkaxon konsert dasturimga ham hech qancha vaqt qolmaganda uni ortga surishning imkoni yo'q deb o'yladim, ammo atrofimdagi insonlar ko'nishmadi. Konsertga qo'shiq aytib kuylaganman. Ota haqidagi qo'shiqni aytganimda butun zal yig'lagan, ammo sahna etikasiga xilof ish qilmaslik uchun o'zimni qo'lga olganman. Sahnada kulib, konsertdan keyin rosa yig'laganman deydi xonanda.